Salam dostlar, qanday bolanglar, yaxshimi? Bugun 2026-yil 8-17 kuni bugun mening eng yaqinim, qarindishim, do'stim bo'lib ketgan bir Uyg'urimdan biri bilan men bilan teng xizmat etishdi. Shirkatdagi personajlardan biri Tursun. U Afrikadan kelgan, nihoyatda ishchan, tozliq ishchisi. Ammo uning salom qilishi xuddi Uyg'urlarning artistlar sahnaga chiqib bunda qo'lini salom qildi, oshna salom qildi-da, davomliq. Salom qilgandan keyin necha qatam men bu ajab bir g'ayri bir salom qildi-ki, bu musulmonmiya degan o'ylab qoldim. Ammo keyin jiqparan qilish jarayonida buning singlisimiz bilan tanishlaydi ekan. Deb nim qildim. Uning bilan mungdashishni qilsam, u ning oilasi yerim musulmon, yerim xristian ekan. Shundaqmi deb paran qilishdim, ishchan bola. U yangidan xizmat tushdi. Demakchi, bizning shirkat nihoyatda isil odamlar ko'pkan, haqiqatan do'stona. Shunga men davomli mushadiki Torontodagi Uyg'urlarimni xizmatga tushib olsa, bak yaxshi. Uning ustiga bular bizning shirkatniki mukofot deymiz, uning ustiga insurance Uyg'ursini topolmadim, shu insurancening sanatoriy deymiz shuni qilib. Bo'shan bak yaxshi-ku. Shunlashqa masalan tishnikini, ko'znikini, hatto butunlay ko'tirdi, menikini emas, oila bo'yicha. Shunlashqa Uyg'urlar ishlab qolsa yaxshi bo'ladi degan o'ylabni qilsam, bugun men bilan teng yaqinim ishga tushdi. Onun işine jarayonini bir so'zlab beray. Ya'ni Uyg'ur qarindishimizdan ikkisi iltimos qilyapti. Bu hozir men bilan teng xizmat tushgan qarindishimiz bu shirkatdagilar mening Uyg'urligimni bilib, Uyg'urni bildi desam bo'ladi. Shunlashqa Uyg'ur men albatta yaxshi ta'sir berishtirishmanda, o'zim ancha-muncha yaxshi bo'lishqa. Shunga ham Uyg'urlar bak sizlar xushchaqchaq o'tgansizlar, bak chiqishqa ekansizlar. Odam tanishtirgan vaqtda sizni tanishtirsangiz boshqa Uyg'urlarni ko'rib baqsaq, qizlar qanday bo'ldi, o'g'illar qanday bo'ldi deganlarni dedi-da. O erlar menda bo'ldi dedim mendak. Ko'pinchisi dedim. Ammo ayollarniki albatta bizniki qizlar ayollarning rasmlarini ko'z qo'yganlar bo'ldim. Yaqinlarimga albatta hammasini bo'lmaydi. Qanday ba'zilar hatto Uyg'ur deganning ismini anglab baqman, mana meyadim turmamdimiş bu yerda emaskan. Uyg'ur deganniki maykamni ko'rib, pronunciation qilishni uqamaydiganlar bor ekanda. Shunlashqa bu bir skildan bo'ldi desam, u qizmi, o'g'ilmi deb so'rab ketdi. Kelgani ko'rsizlar, qiz bola dedim. Chiroyli musatmi degan gaplarni so'rab ketdi degandek. Chiqishqoq yaxshi, yuvosh bir ayol keldi dedim. Desam, ular bir qiziqdi. Qiziqib bu qandikin u mening yaqinim necha qatim bizning bu yerda qabul qilgan chog'da 2 qatim nim qildi-chu. Ko'rishish intervyu qildi. Birinchi qatimda to'g'ri intervyu qilib, ikkinchi qatimda qo'lda yasaymiz emasmi? Qo'lni qanday qildi deganni chaqirib, qo'lning harakatlarini ko'rib deganda qiladi. O'tib shundoq yaxshi men bilan tanishildi. Bugun kelgandan keyin hammasi hayron qoldi. Demakchi mening ayolim tanishildi men bilan. Ular dastlab so'ragan chog'da, "Voy, qanday ayolingiz qanday chiroyli musatmi?" deganda, ba'zi chiroyli deb qo'ysam kulib ketadi degandek. Demakchi, nihoyatda xushchaqchaqchi bizning shirkatdagilar. Uning ustiga men yaqindalar bizniki to'g'rilag'im chiqardim. O'zimning so'shal medialarga. Shu hozirgi shirkatimiz bak cho'nglab etibdi, kirim yaxshi etibdi-chu. Shunlashqa biz hozir yangidan bir yerga yo'tkilimiz, ham yaqin yerga ham bir cho'ng nimaga zalga. Demakchi, odamni qabul qilyapti-chu hozirmi. Shunga men hozir mushaga chaplab qo'yma. We're gonna have some good times with good friends, making good memories. A little bit of sunshine and good vibes, yeah, that's all we need. And we ain't gonna worry, ain't in a hurry. Everything is going our way.
We're gonna have some good times with good friends, making good memories. Everybody's moving to the song on the radio. A little Stevie Wonder never hurt nobody's soul. Something about lawn chairs out in the warm air feels like a sacred place. Cause when we all get together, every day is a holiday. We're gonna have some good times with good friends, making good memories. A little bit of sunshine and good vibes. Faaliyetlerindeki cereyanlarını her xil millet, her xil devletlerden kelgan bulup mu hamısının ismini davamlı dep turyaptım. Uygurçaga tatbiqlap Uygurçaga yaqin masalan 5 başlangan nimeler masalan. Şuna qıwatıma şoňalyk hakniki mahbetliklerini qilishim gerek. Elbette onun özünün ismini qısam bulmaydı. Şoňa hamda bu bizning şirketde bir Günnur dep bir kız ba. O ayal hemde 40-50 etrafında. Elbette ayallarning yesini so'rab qolamaymiz. Ba'zilar o'zligini deydi. Ba'zilar masalan hamda ko'pincha anglaymiz axloq va bak shaxsiy ishini yushirdi. Hergiz unday emasga bizning shirkatga aşağı uqmayman. Shunda qilqa oilaning ishidan tortib yo'ldoshilar urush qilgan ishlardan tortib ayol bilan bir deyish qilgan gaplarni deyishimiz alla bilan ayollar bilanchu. Xuddi Uyg'urlardaglar desam bo'ldi, madaq aytgan chaqda Uyg'urlar shunaqa muңdishimiz go. Shunga ma Hindistondan kelgan ayol bir hisobda men yangi kirgan shuna menga yordam qilgan. O'zim hali bo'ladi. Madaq aytgan chaqda shuning bilan bu ajab bir ma'risiq ko'rindi menga. Mana desam xato tushunmanglar. Shunga hamda menga yordam qilib yaqin men bir xil pozitsiyasi nima bo'lib qoldi-da. Soğuk muamele qanday bo'lib qoldi odam degan his qiladi o. Chunonlar ajab nima bo'ldi ya buningga dedim. Bu hamda xarakter jihatdan shunday chiqishqa boshqalar bilan shunday qildi. Qismalqi buning yo'llishi bular hamda sikkanda sik degan alqi Kanadadagilar o'qidi. Mandaqilqi nim o'rivag'anlarchu Hindistonliklarniki. Uning tarixini men bilan ishlatgan Mo'minaxundan so'rsam, u Mo'minaxun Bangladeshdan kelganda 22 yaşında keptike, 70 yaş kirdi hazır. O adam deydi, sih degan gap bu şu nimeniki, bir şehirning ismi ki. Bu yurtib olganda deganlarni o'yladim bular. Mataga xiyolimda bularni alqan nima ismiki debdim. Diniy jihatdagi nimaki, shunlashqa alladimda quvvatamdikin deb o Günnurni oshna his qildim. Ammo u ondaga emas, boshqalarga nisbatan men bir xil bo'lib qoldi-da, bir ishqa bo'ldi. Mening mijozim kallam kirvasa, shu cho'qim so'ramasam, shu masalani hal qilmasam maydu degan kirish oldigan bir eski mijozim bor. Şuna olan neçə gün oldida meningki yenimdagi ustal ishlagan bo'ldi bu. Shuna olan yana bir savolim bor sizdan. Hamda bir xil xijilyapman bu savol so'rashdan so'ng nimani bildirdi bu da bir xil chiroyini turib so'raganda qilganda kinara deb ketib qoldim. Ketib qolgandan keyin o'zi keldi yana anani qoldim. Voy bu mana bir savolim bor degantingiz o deganda men bir ishni xato qo'ydim yo xato sizga qalaymagan gap qo'ydimmi? Nima uchun postingizni o'zgarib ketdi sizning menga nisbatan desam, o yo'q undoq emas. Men rostkamday men tamakiga bir xil ko'min qilman. Men bakriyasa berdi dedi. Shundaqmi dedim. Albatta men ancha tamak chekib tamak deganni hozir chiqirdi deb qilman. Bunda anlasanglamda balkim salomatlik ziyonliq deydiganlar ko'p. O'zinglarning ixtiyori. Mundaqmi men nima qilib qo'ygandim bu sizga deb bak o'ylab ketdim. Sen voy xopima, men siz mundaq qilibmadim, muram mundaq urib ketdi. Yo'q, endi yo'lishingiz cho'chikamsam yo'q deb. Men bo'lib boshqa ayollarmi ancha emas, men baklam 5 ming chiqib 5 ming og'riydi meniki dedi. Deganda mendan sal proqibdi dedim desam, shu u yerim bor, sizlar emas, bizning bu yerlik ayollar bak chekidi deb shunaq dedi. U yeri bor dedim, shuni o'ylab yishilib ketdim-da. Bugün nayet yaxshi bo'ldi, men tushundisam kulib ketdi. Xapamam men sizni bak o'ylantirib tutma deb. Siz degan bak friendly tursungiz, bak do'stan tursungiz, men sizning xarakteringiz amroq deb shunaq dedi. Rahmat dedim. Adibachchi hamda ham bir
Bahargül. Bu Bahargül deganmi Günnur degan bilan shu shunda qalqi Günnur mishanik ishchisi haqiqiy xizmatdishi biz manga o'xshash. Ammo Bahargül degan to'xtamliq xizmatchida. To'xtamliq xizmatchi bo'lganligim 2 yil bo'lib qoldi. Shunga bu baxtsiz ishlaydi Bahargül degani. Ama Günnur bizniki shu shirkatda birinchi desak bo'ladi. Mao Afrikalik qiz bola Bahargül. Bu vahsh ishlab qo'ydi bu. Amöyle hayran qalasiz. Qandaq tiz ishlab qarab turib, shu qulining tizligidan bir hisobda. Buni cho'qim mishay haqiqiy xizmat qilib oladi deb o'ylaymiz. Ular menga chaqchaq qildi, ayolingiz kelgan chaqda biz o'gitimiz deb degan shunday so'zlab ketdi. Voy rahmat dedim. Yana bir Farida bilan ikkisi yaqin do'st bular, ikkisilam Afrikadan kelgan. Bularning gaplarini deslab men bilmaydim. Ularning aksenti bek kuchli ekan-ku. Shunda qilib yurib ondan keyin mao yenimda bir kuni mao kurash ishildi. Bu kurash nihoyatda bu Afrikadan kelgan bola, nihoyatda tirishchan bola. Oldin qatimladim dedim. O ikki xizmat bor, ikkisilam full time ishlaydi. Xizmatdan tushib degan biz 3,5 tushib bo'lmizda. Shu kiyim yo'tkadigan uy degan bizniki washroom bilan ikki uy borda. Yuzlarini yuvib degan soat 5 dan boshlab yana bir cho'nglar sanatoriyasida ishlaydi ekan. Bu menga shunday kuchapni qilib qarsam, yaqinda puti tizag'iridan ketibdi. Voy deb bugunlamda jiqmingdashdim uning bilan. Demakchi bizning bu shirkatdagilar nihoyat do'stona, anandagi ham bir Amangül to'g'ri. Amangül o'sha shapkani shunday kiydi, 50 yosh, 47 yosh qo'ydaymi. Oqtanlik. Uning nihoyat qiziqchi u. Gangum damda qalqi o'g'il oldik bir ayol. Qo'liga mundaq chik olgan babadan yer deb Xitoycha. Uning uni qandaq deyishni o'rgatdim. Babadan yer deb bir xil qildi. Asta-asta o'rganib ketdi. Ma'nosini o'qidi ekan o'zi. Degandek. Uniki mo ama yaqin xizmatchilar qabul qilgandan keyin o'g'lini qabul qildi. O'g'lim o'xshash ismzar ekan, shunaqa yaxshi. Demakchi buning o'lam shunaqa chiqishi bu inglizcha hamda bu yerdagi cho'ng axloqga ba'zida baktizga qildi. Va ish tizga qildi. Buron bir tal o'qamaydi, ancha-muncha hozir xaltanga tang chaqchaqlashib qilgan bo'ldik. Demakchi hamda asosli mening go'zal hayotimda mening deydiganim shu. Şirket kişiler elbette bir haftada 5 gün işleyendik ki şu şirket kişilerin köpücü deyme ismini muşuna özgertip bizim bir yer şu 70% 80% ayarlar köp. Nima uchun deganda xizmat yeni ish xizmat. Onun ustiga Filipinning ayollari shunchalik chaqqan ishlaydi ki, onun ustiga bakalqi yig'ir ishlarni baqib o'tadigan-ku, bular asosiy boshliqlarimiz Filipinlar desa bo'ldi. Aqtayliklar, qartayliklar bojiq. Demakchi davomli chiqarib turman yana bir hafta yoki 2 hafta vaqtim qarab. Xayr xo'sh.